Под председательством президента Шавката Мирзиёева прошло очередное видеоселекторное совещание, в ходе которого проанализирована осуществляемая работа по сдерживанию пандемии коронавируса. С сожалением отмечено, что за прошедшую неделю выявлено более 5000 новых случаев заражения, а общее число инфицированных приблизилось к 27 тысячам. Более того, растет заболеваемость пневмонией, протекающей с тяжелыми последствиями. Необходимо продолжить и усилить системную работу по предотвращению распространения вируса среди населения и лечению больных, сказал глава государства. Индин hiç kim tahlil qilib berolmaydi. Joylarda qo'shimcha ravishda qariyb 800 ta tez tibbiy yordam mashinalari yetkazib berildi. Qo'shimcha 4000 ta nafas berish uskunalari olib kelinib, ularning soni 6500 taga yetdi. IVL portativ sunni nafas berish apparati, kislorod konsentratori va hokazolar yana qayerga qancha kerak bo'lsa, joylarga yetkazishga chora-tadbirlar ko'rilyapti. Bu to'g'risida sizlar bilan bamaslahat xulosa qilamiz. Eng katta masala kasalni davolash tizimini tezlashtirish. Nimalarga biz e'tibor berishimiz kerak? Birinchidan, Sog'liqni saqlash vazirligi, hokimlar va sektor rahbarlari koronavirus va pnevmoniya davolash bo'yicha har tomonlama tayyor bo'lishi, har bir bemorga kerakli tibbiy yordam ko'rsatilishi, ularning holatidan kelib chiqib shifoxonaga yotkizilishi va davolashi uchun shaxsan javobgar. Ikkinchidan, joylardagi birlamchi tibbiy xizmat ko'rsatish tizimini ishini yanada jonlantirishimiz kerak. Misol uchun Toshkent shahridagi oilaviy poliklinika, mobil brigadalar, maxsus COVID poliklinikalari, 103 tez tibbiy yordam xizmati tizimi uzviy ishlashni ta'minlash hisobiga bir haftada sog'ayganlar ulushini 45% dan 58% gacha oshirishga erishildi. Lekin bu juda kam natija. Albatta, o'zimiz uchun ham juda katta xulosa qilyapmiz. Tibbiyot sohasida umuman islohotlar qilinmagansak, bu ham adolatdan. Lekin mana shu 3 yilda ichida qilgan harakatlarimiz bilan zo'rg'a-zo'rg'a ushlab turibmiz. Tasavvur qilinglar, agar 16 yil bo'lganda nima bo'lardi vaziyatimiz. Agar 10 kun ichida joy-joyiga qo'ymasak shu davolanish tizimini, ahvolimiz yaxshi bo'lmaydi. Yana bir marta aytaman, qancha ko'p karantinda ushlasak, shuncha ko'p odamlarni qiynaymiz. Shuning uchun biz tezroq davolash tizimini o'rganib olsak, qilgan ishlarimiz o'zini ijobiy natijasini berib boshlaydi. Agar buni to'g'ri xulosa qilsak. В связи с этим заместителю премьер-министра Бексоду Мусаеву, а также хакимиатам и руководителям секторов поручено завершить в течение недели развертывание в регионах системы лечения бессимптомных больных на дому при помощи рекомендаций мобильных медицинских бригад, взяв за основу опыт Ташкента. Президент Шавкат Мирзиёев отметил важность обратного перенаправления небольших больниц на местах на свой профиль лечения других видов заболеваний, в том числе хронических, продолжив организацию центров по приему и сортировке больных COVID-19. Шунингдек худутлардаги коронавируска чалинган бемор qabul qilish va saralash bo'yicha markazlarni tashkil etgan holda kichik shifoxonalarni o'z profiliga muvofiq boshqa turdagi va surunkali kasallarni davolashga qaytarishimiz zarur. Nimaga desangiz, odamlarda juda katta talabi boshqa turdagi va surunkali kasalliklarni davolashda ham chora-tadbirlarni ko'rishimiz kerak. Uni ko'rmaganimiz uchun ham norozilik ko'payib boryapti. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar hokimlari, hududlarga Toshkentdan biriktirilgan ixtisoslashtirilgan markazlar va oliy ta'lim muassasalari rahbarlari ishini yanada samarali tashkil etishga har tomonlama qo'llab-quvvatlash kerak. Viloyat hokimlari mana shu Toshkentdan borgan ixtisoslashtirilgan markazlar va oliy ta'lim muassasalari rahbarlarini har kuni qabul qilib, ish tizimini har bitta kasal bo'yicha alohida nima bo'layapti, uyda besimptom davolaganlar bo'yicha nima qilyapti, hududlardagi har bir og'ir bemorni davolash taktikasi bo'yicha respublikadagi va xorijdagi malakali mutaxassislar bilan videoaloqa orqali maslahat berish tizimini muntazam ravishda yo'lga qo'yish lozim. При этом подчеркнуто, что при каждом случае тяжелого течения заболевания целесообразно консультироваться по тактике лечения с отечественными и зарубежными специалистами посредством видеоконференц-связи. Как известно, в ряде стран ведутся интенсивные исследования по поиску лекарства от коронавируса. Сообщается, что фармацевтические компании Китая, Индии, Великобритании, России скоро начнут производство вакцины. В связи с этим заместителю премьер-министра Бекзода Мусаева поручено в недельный срок изучить возможности закупки вакцин и вакцинации населения нашей страны, посоветовавшись с ведущими учеными и опытными врачами.
врачами. Подчеркнута необходимость усиления участия института Махалли в предупреждении заболевания, доставки граждан с подозрением на коронавирус в больницы, разъяснении требований карантина и осуществлении общественного контроля. Харбор хоким сектор рахбарлары, харбор махаллада махалла раислары, профилактика инспекторы, башка ходымлар, махалла фаалары ва нуронилар, махалларга біріктірілген тубби муасылар ходымларыны бірләштіріп, өз худудудаги ахалының айнықса кексалар халадан хабар алыш коронавируске шупа қылген ва бу касалликке чалингенларыны тез тубби ярдам хызматы ва шуфакарлар білен bog'lashni tashkil etishga bosh qosh bo'lishlari shart. Yordamga muhtoj oilalarga oziq-ovqat, uyida davolanishga tavsiya qilingan bemorlarga dori-darmon yetkazib berishlarini, bunga qo'shimcha ravishda ular mahalla hududi aholining zarur bo'lmaganda ko'chaga chiqmasligi va to'planmasligi, maska taqib yuritish va ijtimoiy masofani saqlash, to'y va tadbirlarni vaqtincha o'tkazmasligi kabi majburiy talablarni doimiy tushuntirish va jamoatchilik nazoratini amalga oshirish shart. Agar biz shu ishlarni amalga oshirsak, pastdagi tizimimiz o'zida kamida 50% kasallikning oldini olishga erishgan bo'lar edik. Endi faqat statistika bilan emas, har bir bemor bilan alohida shug'ullanishimiz kerak. Xalqimizda hayoti turibdi. Har bitta harakatimizga bog'liq.